Hurmatli prezident, mamlakatimizda kasaba uyushmalari ishini xalqqa yaqinlashtirish va biz ommaviy axborot vositalariga berilayotgan e'tiboringiz uchun chin yurakdan minnatdorchilik bildiraman. Hurmatli prezident, mana shu ma'ruzangizni man eshitib turdim. Qaysi mavzu bo'lmasin, albatta shu inson qadri tagida yotibdi. Mana bugun inson shu darajada ulug'lanyaptiki, vazirlar So'xda. Ilgari So'xni bir chekka tuman, anklav hudud derdi. Albatta sizni olib borayotgan Yangi O'zbekiston asosiy g'oyangiz shu bo'lgan inson qadri uchun. Biz inson qadrini aksini So'xda ko'rdik. Chunki siz So'x tumaniga So'x Rishton yo'lini ochib berdingiz, So'xga aeroport qurib berdingiz. So'xni musaffo osmonida bugun samolyot uchmoqda, odamlar viloyat markaziga samolyotda bormoqda. Eng asosiysi, oldingi maktab va maktabgacha ta'lim holatlarini tasvirga olishga imkoniyat yo'q edi. Markaziy shifoxona bor edi, nomiga edi. So'nggi 8 yilda inqilobiy So'xda sizni rahbarligingizda o'zgarish bo'ldi. Sizni respublikamizda olib borayotgan islohotingiz, kasaba uyushmasi federatsiya tomonidan 30 milliard so'mdan ortiq mablag' evaziga markazga bolalar sog'lomlashtirish oromgohi qurib berdi. Albatta bunda nafaqat bugun so'xlik bolajonlar Toshkentdan, Buxoro, Xorazmdan, hatto Qirg'izistondan kelib bolalar dam olyapti. Bugun shu oromgoh orqali do'stlik, ahillik, yakdillik urug'i qadalmoqda. Eng asosiysi, bugun so'xliklarning tilida bir so'z mujassam. Shu faqat shukronalik. Faqat menga doim aytadi, sen jurnalistsan deydi. Shu davlat rahbariga bizni minnatdorchiligimizni qanaqa qilib yetkazasan? Endi biz mana doimo telekanallarda yoritib boryapmiz. Topshirig'ingizga asosan so'xlik nuroniylar uchun maxsus sanatoriy qurish ish boshladi. So'xda turizm salohiyati jadal rivojlanmoqda. So'xga man o'zim samolyotda bordi, ko'zimdan yosh chiqdi, Fransiyadan keldi. O'sha sizni mehnatingiz, yoshlarga berayotgan e'tiboringizni ko'rib qancha xursandchiligimni qarang, endi to'g'ridan to'g'ri kabinetingizga tashlab beradigan imkoniyat bo'lsa, va shuni aytib beradi. Bolajonlar 8-9-sinf bolajonlar bizga tarjima qilib berib turdi. So'xliklarga bergan kvotangiz tufayli bugun So'xda kadr muammosi qolmadi. Chunki oliy ta'limga kirish 5% dan 50% ga chiqdi. Bog'chaga jalb qilishi 0 desak ham xato bo'lsa, chunki oldingi holat bog'chalardagi havo, uni ovqatni pishiradigan joylar bugun 2 qavatli bir 8 ta bog'cha qurildiki, albatta buni tasvirga olib endi doimo biz yoritib boryapmiz. Hurmatli prezident, eng asosiysi sizning mehringiz, muhabbatingiz ob hayot tomchilaridek so'xliklarning qalbiga kirib borgan. Bitta niyatim bor, siz xalqimiz, biz so'xliklarning baxtiga doim sog' omon bo'ling. Har gal Qirg'iziston orqali